Qonunchiligimizga ko'ra pirotexnika vositalarining savdosi taqiqlangan. O'z manfaati yo'lida qonunni chetlab o'tadigan, unga amal qilishni istamaydigan kishilar borki, ular tufayli pirotexnika vositalari yashirin ravishda yurtimizga kirib kelyapti. Ammo bu kabi holatlar mamlakatimiz huquq-tartibot organlari tomonidan aniqlanib, qonunbuzarlarga nisbatan tegishli javobgarlik choralari qo'llanilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan poytaxtimizning Bektemir tumani Aray ko'chasida harakatlanib kelayotgan Cobalt rusumli avtomashina to'xtatib, saloni va yukxonasi ko'zdan kechiriladi. Bu jarayonda avtomobil ichida jami 8 qutiga joylashgan pirotexnika vositalari borligi aniqlandi. Qutilar ochilib, ichidagi mahsulotlar sanoqdan o'tkazilganda jami 260 dona salyut hamda 47 blok ichida bo'lgan 25850 dona pirotexnika xolislar ishtirokida tegishli tartibda rasmiylashtirib olindi. Avtomashina haydovchisi bilan olib borilgan surishtiruv ishlari davomida u ushbu pirotexnika vositalarini Andijon viloyatida notanish shaxsdan olganligini aytadi. Rejaga binoan haydovchi bu mahsulotlarni Toshkent shahrining Bektemir tumaniga olib kelib, unga qo'ng'iroq qilgan shaxsga topshirishi kerak bo'lgan. Shundan so'ng tezkor tadbirlar davom ettirilib, buyurtma egasi Qo'yliq ulgurchi bozori oldida haydovchidan pirotexnika vositalarini qabul qilib olayotgan vaqtida qo'lga olindi. Nechaga keldingiz? 1000 so'mga. Bundan tashqari boshqa odam ham oldingizmi? 2 ta odam oldim. Bu qayerga olib turdingiz? Toshkentga. Bu pulni to'lab qo'yganmisiz? Qancha pul bermoqchisiz? 12 milliondan sal oshirildi. Mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilmoqda. Natijasi bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi. Aziz yurtdoshlar, o'z navbatida yana bir bor eslatib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi hududida pirotexnika vositalarining noqonuniy savdosi bilan shug'ullanish man etiladi. Inson salomatligi uchun xavf soluvchi ushbu mahsulotlarning mamlakat hududiga olib o'tgan va sotmoqchi bo'lgan shaxslar qonunchilikka binoan javobgarlikka tortiladilar.